alloh subhanava taolo odam bolasini yaratar ekan uni sinovga imtihonlarga balolarga ducho qiladi sizlarni qaysi biringiz chiroyliroq amallarni qilishligini bilishligi uchun sizlarni baloga uchratadi sinovga imtihonga olloh tomondan mana shunday man sinovlar kelar ekan insonlar ikki qismga bo'linib qoladi bir qismi sobirlar ular sabr qiladi olloh bergan shu kunga rozi bo'ladi yana bir qismi esa boshiga kelgan musibatdan jazovaga tushadi norozi bo'ladi hatto ba'zilari yaratuvchisiga kofir ham bo'ladi odamlar ikkiga bo'lindi sobirlar va jazovaga tushadiganlar bular ikkalasi teng bo'ladimi haqiqiy sobirlarning imomi bo'lgan muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam balolandi aziyatlarga uchradilar varaqa ibn nafal rasululloh sallallohu alayhi vasallamga sizni qavmingiz yurtingizdan haydab chiqarayotganida qaniydi yosh yigit bo'lsam sizga yordam bergan bo'lardim payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yahum ya hali meni qavmim yurtimdan haydab chiqaradimi varaqa ibn navfal payg'ambarimizga birinchi kundan ta'lim beryaptiki siz olib kelgan narsani kim olib kelgan bo'lsa albatta aziyatlarga uchragan unga nisbatan dushmanlik qilingan dedi rasululloh sallallohu alayhi vasallam aziyatlarni har turli turlisiga uchiradi u zot sallallohu alayhi vasallam Makka da turar ekan so'kishdi urishdi yuziga tupurishdi ustiga ichachoolarni hayvonlarning icha chovlarni tashlab qo'yishdi tosh toshboa toshlar bilan quvlashdi, yolg'onchilikda ayblashdi hatto qatl qilishlikkacha qas qilishdi alloh taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamga mana shunday bir qiyin mashaqqatli kunlarida vahiy qildi va va ma sabruka alayhim la fi ziqin mimma yamkurun. ey muhammad alayhissalom ustingizga kelayotgan Üst narsalarga sabr toqat qiling yolg'iz Alloh yordami bilangina sabr qilishga qodir bo'lursiz biz sobir bo'lishimiz uchun ustimizga kelayotgan yengil og'ir kunlarga sabr qilishimiz uchun ollohni yordami kerak agar olloh quvvat bermasa haligi sabr olmaymiz ularning ustida mahzun bo'lmang ularning makr hiylalaridan siqilmang ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ustiga birodarlar inson bolasini ustiga qanaqa bir mashaqqat sinovlar kelishi mumkin bo'lsa hammasi keldi rasululloh sollallohu alayhi vassallamning hamma bolalari fotima onamizdan tashqari rasulullohni o'zidan avval vafot etdi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni uch o'g'il to'rt qizi bo'lsa mana shu yettita farzandidan oltitasini rasululloh ko'mdi bitta farzandi bo'lsa inson qancha musibatga tushadi qancha jazobaga tushadi qancha besabrlik qiladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oltita farzandini o'zi ko'mdi o'g'illari balog'atga yetmasdan uchalasi ham vafot etdi mana shu emizikli o'g'li ibrohim vafot etganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima dedilar albatta qalb qayg'uradi ko'z yoshlanadi ammo biz faqatgina robbimizni rozi qiladigan so'zni aytamiz ey ibrohim biz sizdan ajralishdan mahzunmiz inna ahi va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zamonlarida bir ayolni farzandi vafot etdi farzandi vafot etdi haligi ayol farzandini qabrini ustida turib qattiq yig'lar edi nabiy sallallohu alayhi vasallam uni oldidan o'tib qolib ey Allohning bandasi Allohdan taqvo qiling sabr qiling dedilar ayol kishi nima dedi rasulullohga nima deb javob berdi musibatni qattiqligidan nima deyotganini bilmasdan meni tinch qo'ying nari turing dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga rasululloh indamasdan ketdilar rasululloh o'tib ketganlaridan keyin odamlar ey falonchi e, senga voy bo'lsin rasulullohga nima deding hozir haligi ayol o'ziga kelib rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzuriga kelib uzr so'radi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarsabr musibatni birinchi zarbasi yetgan paytdagisi sabr dedilar otangiz o'lganda bolangiz o'lganda molingizni ajraganizda birinchi marta xabar kelganda shu paytda inna liillahi va inna ilayhi roji'un deya olasangiz demak sabr qildingiz ha bir yildan keyin olti oydan keyin o'z öz o'zidan nima olasiz? ko'nikib qolasiz bu narsaga. Innama sabru inda narsagasabr haqiqiy sabr musibatni birinchi zarbas kelgan paytda ko'rinadi musibat yetganda odamlar ikkiga bo'linadi sobirlarga jazavaga tushadiganlarga. bu ikkisi teng bo'ladimi haqiqiy sobir bandalar boshiga musibat kelganda inna liillahi va deyishadi albatta biz allohnikimiz va albatta biz parvardigorimizning huzuriga qaytib boramiz ikkinchi toifa esa jazabaga tushadigan toifa esa ey robbim nima uchun bunday qilding qaysi qilgan gunohimga senga nima yozuvdim nima uchun ayni men kinolardan eshitamiz ey xudo men senga nima yozguvdim deydi ey xudo qaysi gunohim uchun deb qo'yadi agar seni qilayotgan gunohlaringga o'ntadan bittasiga o'nida jazo berganida bir kun ham turmas ding sabr bilan jazobaga tushadigan kishi hech qachon bular teng bo'lmaydi sobir bandalar haqida alloh taolo shunday deydi astag'dubillah biror musibat kelganda albatta biz ollohning bandalarimiz va albatta biz u zotga qaytguvchilarmiz deydigan sobirlarga xushxabar bering musibat kelgan paytda shuygan so'zni aytish kerak i lilahi v rojiun ikkinchi toifachi bular haqida ham alloh taolo xabar berdi jazabaga tushadigan besabrlar ollohni qazosiga taqdiriga norozi bo'ladiganlarns <imit> darhaqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir qachon unga yomonlik yetib qolsa u o'ta besabrlik qilguvchidir mana ikki xil odam biri sabr qilyapti ajr olyapti biri jazabaga tushyapti gunohkor bo'lyapti hansa ismli ayol haqida eshitganmisizlar islomdan avval hansaning sahr ismli akasi vafot etdi johiliyat davri akasidan ajraganligidan qayg'uga botib jazabaga tushib tongdan kechgacha yig'lar edi albatta bu jazaba edi akasini o'limini eslab marsiya o'qib she'r o'qib shunday derdi she'rini mazmuni quyidagicha edi kunni chiqishi menga sahrni eslatadi har kun botganda ham uni eslayman agar atrofimda akalari uchun yig'layotganlar ko'p bo'lmaganida edi de o'zimni aniq qatl qilgan bo'lar edim bu johiliyatdagi ahvol keyin bu ayol islomga kirdi islomi chiroyli bo'ldi umar ibn hattob roziyallohu anhu davrida qodusiya marakasi sodir bo'ldi hansaning to'rtta o'g'li mana shu ma'rakada qatnashdi ularni to'rttasi hali maraka nihoyasiga yetmasdan turib xabar keldi onaga ey hansa sizni to'rttala o'g'lingizni olloh qabul qildi olloh ularni shahidlik bilan ikrom qildi johiliyatda bitta akasi o'lgani uchun qancha yig'lab qancha jazobaga tushgan edi mana endi islomga kirganda to'rttala o'g'li bir kunda ketyapti yig'ladimi jazobaga tushdimi norozi bo'ldimi nima dedi ahi va inna ilayhi rojiun so'ngra aytdi robbim ularni o'zingni dargohingda shahidlar qatorida qabul qilgin meni ham ular bilan birga naim jannatlarida jamlagin ana birodarlar sabr bu nootiq so'zni gapirgani yo'q hansaning sabri shunday bo'ldi hansani johiliyatdagi davri bilan holati bilan islomga kirgandagi holati teng bo'ldimi bu ikki holat teng bo'ladimi <laughs> shunday zotlarki qachon ularga musibat yetsa ya'ni bir tabib bir bemoriga aytadiki analiz qildik tashxis qildik takror takror tekshirdik falon kasalga chalinibsiz shunday odamlar bor dod deydi yig'laydi norozi bo'ladi tabibni la'natlaydi kerak bo'lsa va robbisini taqdiriga norozi bo'ladi ey robbim nima uchun men deydi ammo solihlarchi boshiga musibat tushganda ular jazovaga tushmaydi abu Bakr siddiq roziyallohu anhu u kishi betob bo'ldi va mana shu kasalligi tufayli keyin vafot etdi u kishining huzuriga kirganlar tabib chaqiraylikmi sizga deyishganida de, abu Bakr siddiq tabib meni ko'rib ketdi odamlar nima dedi albatta men xohlagan ishimni qilsam bo'lar ekan, shunday deb aytdi dedi ya'ni o'lishligini bildi jazovaga tushgani yo'q odam bolasi ki birodarlar ustiga musibat keladi tirik ekan sinovlar keladi bundan hikmat nima ayyukum ahsanu ichinglarda qaysininglar chiroyliroq amal qilishinglarni sinashlik uchunalloh taolo muhammad surasida marhamat qiladi albatta biz to sizlarning orangizda molu jonlari bilan jihod qilguvchi va yaxshi yomon kunlarida sabr qiluvchi zotlarni bilgunimizcha hamda sizlarning holi xabarlaringizni tekshirib yuzaga chiqargunimizcha sizlarni imtihon qilamiz balo kelganda ayrim odamlar sobit bo'ladi ayrimlari jazovaga tushadi lekin ikkalasini ham boshiga musibat keldi ikkalasi teng bo'ladimi jazavaga tushgan kishi robbisining qazoi qadariga e'tiroz bildirayotgan bo'ladi ne nima uchun unday bo'ldi nima uchun zarar ko'rdim qanday qilib bu kasalga uchradim qanday qilib men yaxshi ko'rgan inson vafot etdi norozi bo'ladi ollohning qazosiga umar bhato aytardi roziyallohu anhu eng yaxshi hayotimiz sabr bilan bo'lishligini ko'rdik eng yaxshi hayotimiz sabr bilan bo'lishini ko'rdik kishi besabr bo'lar ekan uni hayoti hech qachon yaxshi bo'lmaydi jannatiylar jannatga kirganlarida ularni nima sabab bilan jannatga kirganligini alloh taolo bayon qilib beryapti astaadubillah ularni va ularni sabr qanoatlari sababli jannat cennet, va jannatda egnalarida bo'ladigan ipak liboslar bilan mukofotladi nima sababdan kiribdi jannatga ular sabri tufayli qaysi sabri tufayli musibat kelganda ko'ngliga yoqmaydigan ish sodir bo'lganda inna lillahi va inna ilayhi roji'un deb boshqa gap gapirmaydiganlar. solih kishilardan biri aytadi ikkala ko'zi ko'r bo'lgan bir shol odamni oldidan o'tib qoldim harakatdan to'xtagan ko'zi ko'rmaydi to'shagida yotib olib haligi shol ikki ko'zi ko'r kishi aytyapti yaratgan ko'p bandalaridan meni afzal qilib qo'ygan allohga hamsalar bo'lsin allohga hamdlar bo'lsin haligi solih kishi ey palonchi seni nima bilan afzal qildi axir shol bo'lsang ikkala ko'zing ko'r bo'lsa yana kambag'al faqir ekansan ham u kishi aytdi axir qalbim mu'min, tilim zokir emasmi qancha ko'zi ochiq qancha oyog'i yuradigan odamlar bor qalbi ko'r tillari soqoq. siz bilan bizga har qancha musibat kelmasin birodarlar qalbimizda iymon bormi tilimiz ollohni zikridami buni oldida hamma musibat hech narsa bo'lmay qoladi mo'min odam uchun bir arobiya ayol bir uyni oldida o'tib qoldi uydagilar dop yig'layotgan edi nima bo'lyapti bu uyda nima yig'layapti ular aytishdi işte, bu hovlidagi bir kishi vafot etdi haligi sahroyi bo'lgan arobiy ayol ularni ishi robbilarga e'tiroz bildirishu uning qazosidan norozi bo'lishdan boshqa narsa emas dedi o'ldimi o'ldi dod desang ham o'ldi inna illahi va inna ilayhi rojiun desang ham o'ldi sen mana shu musibatda sabrga ega bo'lsang ham savobga ega bo'lsang ham o'ldi jazobaga tushib gunohkor bo'lsang ham o'ldi birodarlar yig'lash mumkin ko'zni yoshlanishi qalbni ezilishi insonni tabiatida bor narsa lekin nima mumkin emas dod solib yig'lashlik kiyimlarni yirtishlik yuzlarni tirnashlik boshiga tuproq sochib sochini yuvrishlik hadis qudusida olloh aziz vajala aytadi agar men mo'min bandamning dunyodagi bir yaqinini qabz qilsam so'ngra u sabr qilsa aollohdan umid qilsa uni mukofoti faqat jannat bo'ladi otangiz o'ldimi onangiz o'ldimi bolangiz o'ldimi yaqinigiz o'ldimi inna ilayhi rojiun deb ollohdan sabr umid qiling ollohdan savob umid qiling sizni mukofotingiz faqat jannat bo'lishini alloh taolo o'zi xabarni beryapti hadis qudusida olloh taolo aytadiagar bir bandamni ikkala ko'zida imtihonga uchratsam ya'ni ikkala ko'zini olib qo'ysam balolasam ikkala ko'zini ko'r qilib qo'ysam bas sabr qilsa bu ikkala ko'zini evaziga men jannatni beraman qarang ikkala ko'zi ko'r bo'lib qoldi dod de'sa ham ko'r bo'ldi rozi bo'lsa ham ko'zi ko'r bo'ldi faqat bu yerda musibat kelgandan keyin inson o'zini nazorat qilishligi ali ibn abi nabitolib roziyallohu anhu aytadi sabrning iymon oldidagi manzilati xuddi boshning jasad oldidagi manzilati kabidir sabrni iymon oldidagi manzilati xuddi boshni jasad oldi oldidagi manzillati kabidir boshni uzib tashlasa jasad nima bo'ladi yasholmaydi kishida iymon bo'lsayu agar sabr bo'lmaydigan bo'lsa mana ayni shu holat bo'ladi besabrligimizni turi ko'p birodarlar ishimiz yurishmakesa besabrlik qilamiz issiq bo'lib kelsa besabrlik qilamiz na sovuqqa ko'nadirsan na issiqqa xo'p deysan albatta shikoyat borda hayotimizda to'g'rimi shikoyatsiz biror kunim o'tgan deb ayta olasizmi o'zi sabr nima edi shikoyat qilmaslik edi shikoyatsiz kunimiz o'tganmi biron kunimiz biz shikoyatsiz kunimiz yo'q birodarlar demak sabrimiz ham oz ekanvahi voqe qissa bir kishi o'zi haqida hikoya qilib shunday deydi ishim shaharda edi shaharda yashar edim ota onam qishloqda ularni ziyoratiga ikki kunda bir uch kunda bir borib turardim qishloq bilan shaharni o'rtasida bir necha soatlik yo'l bor edi ota onamni ziyoratiga chiqib farzandlarim bilan borib ularni oldidan qaytib kelayotgan edik singlim ham bizga qo'shilib oldi singlim ham birga kelishini xohlab mashinaga chiqib o'tirib oldi ayolim ikkita o'g'lim bitta qizim bor edi hammamiz mashinada suhbatlashib ketarekanmiz kulishib borarkanmiz to'satdan mashinamiz baxtsiz hodisaga duch keldi mashinamiz aylanib ketdi nima bo'lganiga aqlim yetmay qoldi bir necha lahzalar o'tdi ikkala o'g'lim ham shu lahzada vafot etishdi qizim shol bo'lib qoldi ayolimni boshiga zarba tekkan edi hayot bilan o'lim orasida turibdi singlim esa komaga tushib qoldi bir lahzada tasavvur qilib ko'ring ayoli singlisi uchta bolasidan birdaniga ajrab qolishligni bir necha lahzalarda bor yo'g'idan ajraldi yana musibatni kattaligini ko'ringki farzandlari va ayoli o'zini qo'lida jon beryapti singlim va qizimni oldida shifoxonada uzoq o'tirdim lekin keyin baribir uyga ketishga to'g'ri keldi uyimga qaytib bordim hovlidan ostonhalab kirdim to'xtadim uyim bo' bo'sh bolalarimni ovozlari va kulgularini eshitib turgandeyman ayolimni xuddi uyda turgandek his qilyapman ularni hammalari bordek xuddi hech narsa bo'lmagandek tuyulyapti ammo haqiqat bunday emas endi bu uyda qanday qilib yashayman shunday odamlar bor birodarlar ana musibat va inna ilayhi rojiun desa ham ketdi ular jazovaga tushsa ham ketdi ular shunaqa odamlar bor uch to'rt chaqasini yo'qotib qo'ysa o'zini tutolmay qoladi jazobaga tushadi mol safarga olib kelgan molidan foydasi ozroq bo'lib qolsa o'zini qo'yerga joy topolmaydi qo'lidagi ishchisimidi farzandimidi uch to'rt so'mini zararga uchratib qo'yadigan bo'lsa dunyona ostin suniib tashlaydi mo'min odam shunday bo'ladimi birodarlar olloh panohida saqlasin bu kishini hikoyasi har bittamizni boshimizga kelib qolishi mumkin olloh xohlagan lahzada olloh saqlasin lekin insonni boshiga yuumar degan de payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kishi iymonidagi salovatga qarab dinidagi salovatga qarab imtihonga uchraydi iymonida salovat quvvat bo'lsa imtihon shunga yarasha keladi va biror musibat kelganda albatta biz allohning bandalarimiz va albatta biz u zotga qaytuvchi kuchlarmiz deydigan sobirlarga xushabar bering Birodalar, Allohning sinovi musibati balolari kelganda odamni ikki bo'linadi sobir bandalar jazabaga tushadigan bandalar sinov har xil bo'ladi qo'rquv ochlik kambag'allik kasallik yaqinlarning vafotlari oqil kishi mana shunday qalbiga yoqmaydigan makruh ish sodir bo'lganda ikki og'iz so'zni aytishlik kerak inna illahi va inna ilayhi roji'un. albatta biz Allohnikimiz, o'zimiz ham molimiz ham hamma hamma narsamiz Allohniki va inna ilayhi rojiun albatta uning huzuriga qaytib borguvchidirmiz agar kim mana shu kalimalarni aytsa musibat kelganda inna illahi va in unga uchta mukofot bor Ulaika ulaika alayhim min robbihim rahma humul muhtadun. ana o'shalarga ge parvardigorlari tomonidan salovat mag'firat va rahmat bordir ana o'shalar haq yo'lni topguchidirlar musibat kelganda inna ilayhi roji'un deganlarga birinchisi robbilari tomonidan salovat bor ikkinchisi robbisi tomonidan rahmat va'da qilinyapti uchinchidan hidoyat topganligi aniq bo'lyapti alloh subhanava taolo doim o'zini qazo qadariga rozi bo'ladigan qalbiga yoqmaydigan makruh sodir bo'lganda inna illahi va inna ahi roun deydigan solih bandalardan qilishini so'raymiz